quyidagi to'g'ri burchakli uchburchakning a burchagi uchun oltita trigonometrik nisbatni aniqlang xo'sh demak burchagimiz a burchak biz uni belgilab qo'yamiz mana shu burchagimizning oltita trigonometrik nisbatlarini aniqlashimiz kerak bo'ladi Xo'p, qaysi trigonometrik nisbatlar haqida gap ketyapti biz avvaliga hozir albatta eslab olamiz ularning ta'riflarini birma bir lekin hozir aytib o'tay do'stlar trigonometrik nisbatlar bu bilasizmi odamlar tomonidan o'ylab topilgan bir mo'jizaviy ariflar mo'jizaviy tushunchalar desak ham bo'ladi chunki ular yordamida bir qator burchaklar bilan bog'liq bir qator burchaklar bilan bog'liq masalalar yechiladi masalalar hal qilinadi shu uh, sabab ular juda kerak bilasizmi geometriyada yana geometriya bilan bog'liq boshqa bir fanlarda juda ko'p qo'l keladi ho'p <if> demak trigonometrik nisbatlar keling biz ularning asosiylarini eslab olamiz bizda nimalar bor edi demak bizda sinus bor kosinus bor edi va tangens bor demak tezda tariflarni yozib olamiz sinusimiz bu bizda qarama qarshi tomon taqsim gipotenuza kosinus bizda yopishgan tomon taqsim gipotenuza va tangensimiz qarama qarshi tomon taqsim yopishgan tomonni ifodalaydi demak biz hozir mana shu a ah, burchagimizning sinus kosinus va tangenslarini avvalgi topib olamiz keyin esa qolgan uchtasini topib olamiz hozir demak sinus a deb yozamiz sinus a ah. demak sinus a ah. a ah, burchagimizning sinusi bizda nimaga teng ho'p sinus a ah, nimaga teng qarama qarshi tomon taqsim gipotenuza mana shu burchagimizning qarshisida yotgan tomon bizda o'n ikki bu qarama qarshi tomon deb yozib qo'yamiz qarama qarshi tomon va mana bu esa bizda gipotenuza biz buni allaqachon bilamiz gipotenuza demak yozib qo'yamiz qarama qarshi tomon taqsim gipotenuza ya'ni o'n ikki taqsim o'n uch o'n ikki hozir o'n ikki taqsim o'n uch ho'p ana endi kosinus aimizni topamiz a burchagimizning kosinusi bizda nimaga teng bo'ladi kosinus a teng bo'ladi yopishgan tomon taqsim gipotenuza yopishgan tomonimiz bizda mana bu burchagimiz a unga yopishib turibdi s a tomon va uning uzunligi beshga teng demak mana bu tomonimiz bizda yopishgan tomon yopishgan tomon yopishgan yopishgan hop kosinus amiz bizda nimaga teng demak 5 taqsim o'n uchga besh taqsim o'n ana endi tangensimizga navbat tangensimiz a burchagimizning tangensi qarama qarshi tomon taqsim yopishgan tomon 12 ikki taqsim 5. o'n taqsim besh ana endi do'stlar qolgan 3 ta trigonometrik nisbatlar qaysi edi ular mana shu trigonometrik nisbatlarning sinus kosinus va tangenslarning shunchaki teskarisi hisoblanadi keling yozib olamiz demak birinchisi bu bizda ko sekans burchakning ko hozir yozib ko'rsataman burchakning ko demak ko sekans mana shunday qilib qisqacha yoziladi ko a bizda teng nimaga bizda teng mana shu sinusning tomonlar nisbatining shunchaki teskarisi demakki sinus bizda sinus amiz qarama qarshi tomon taqsim gipotenuza bo'lsa mana shu burchagimiz a, a burchagimizning kesa gipotenuza taqsim qarama qarshi tomon yozib qo'yamiz gipotenuza taqsim qarama qarshi tomon shunchaki mana shu qiymatning teskarisi ekan demak o'n uch taqsim o'n ikki bu yerda ham xuddi shunga o'xshash ishlar bajariladi hozir demak bizda yana sekansa bor burchagimizning sekansi deganda sekansa a biz nimani tushunamiz biz mana shu kosinusning nisbatining teskarisini shunchaki teskarisi gipotenuza taqsim yopishgan tomon va 13 uch taqsim 5. o'n taqsim besh va nihoyat biz katangensga yetib keldik tangensimizning teskarisi katangens a bizda teng yopishgan tomon taqsim qarama qarshi tomon va mana bu natijamizning teskarisi 5 taqsim o'n mana shunday qilib biz uchburchagimizning bitta burchagining oltita trigonometrik nisbatini aniqladik